بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى دم السر تفسير درس مزد دوام الترمز هو بعند قاف سورة surasidan bu makki uh, suralaridan makkadagi suralarni asosiy mazmuni allohni tanitish va oxiratni eslatish haqida ketadi bu hozirgi kunda biz uchun juda ham muhim bo'lgan mavzular ummatni eng birinchi pog'onasi ummatni bino qilishdagi birinchi uh, poydevorini qurish qurishda bo'ladigan ishlar qilinadigan ishlar mana bu narsada alloh va taolo biz uchun juda katta bir ko'rsatmalarni ko'rsatadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada o'n uch yil da'vat qilganlar bu o'n uch yilda juda kamchilik odam iymon keltirgan kamchilik odam rasulullohni atrofidagi odamlar bir saksontaga yaqin odam bo'lgan endi bir iymon keltirib ketgan boshqa shaharlardan bo'lgan odamlar ham bo'lgan lekin umuman olganda bu o'n uch yilda badaliga odam juda kam bo'lgan lekin asosan bu o'n iş, uch bolet, yil shu ummatni poydevori bo'ldi xuddiki buni agar o'xshatish ta'bir joiz bo'lsa imorat qurgan paytda bir baland imorat qurish uchun bir qancha vaqt uni nimasiga fundamentiga ishlanadi imorat qancha baland qurish niyat qilinsa shunchalik uni fundamenti o'shanga mos bo'lishi kerak bu oddiy bir insonlarni bo'layotgan ish bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam yigirma uch yil davomidagi da'vat tarixlarida ummat barpo qildilar noldan odamlar shundoq butga ibodat qilayotgan joyda na o'qishni biladi na yozishni biladigan qavmni ichidan chiqdilar nol fohishalik shunchalik tarqalgan edi odam o'ldirish arzimagan qo'y so'yganday gap edi odam o'ldirish bemalol odamini o'ldirib masalan bir xotini agar ko'ziga chiroyli ko'rinib qolsa erini shart o'ldirib xotinni olib qo'yavergan odamlarni sotish bemalol bo'lgan hamma narsa jaholat cho'qqisiga chiqqan payt bo'lgan lekin o'shanday zamonda rasululloh sollallohu alayhi vasallam yigirma uch yil davomida qanday bir ummatni barpo qildilar mana shu yigirma uch yil da'vat tarixini har bir kuni juda ham muhim voqealar har bitta kuni shu yigirma uch yilni o'n uch yili makkada o'tdi odam soniga qarasak agar hozir aytganimizdek odam soni jihatdan juda ham kam rasululloh madinaga borganlaridan keyin madinada masalan ancha quvvat bo'ldi madina ahli butun e, iymon keltirib rasulullohni kutib olishdi ular e, keyin madinaga borganlaridan keyin u yerda davlat shakllandi demak biz davlat qurishimiz kerak ekan degan tushunchaga kelib qolish noto'g'ri bu ummat qilishda rasululloh madinaga borib davlat qurishdan oldin nima qildilar ungacha masalan o'n uch yil bo'lmasa umrini o'n uch yil o'tkazmay tezroq hijrat qilib ketsa bo'lmasmidi yana bitta savol aytish mumkin masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'n uch yil makkada qilolmagan ishlarini bir yil madinada qildi natija bir yilda shunday bo'ldi desak bo'ladimi biz nimalarimizdan e, bubalarimizdan eshitgan gaplarimizdan biri aytishardi terak daraxtini aytishardiki terak daraxti o'n yilda qancha katta sa o'n birinchi yilga o'tganda bir yilda shu o'n yillikni diametrini olar ekan masalan o'n yilda qancha bo'lgan bo'lsa o'n birinchi yilda xuddi ikki barobar shuncha kattarar ekan bu nima uchun o'sha o'n yilni kuchimi bu ana shu o'n yilni kuchi o'sha madinaga borgandagi kuch ham o'sha makkadagi ummatni bino qilishdagi o'sha kunlar mana bu narsa adam, biz hammamiz uchun juda ham muhim bo'lgan bu narsa bosqich bu hozir ummat tarbiyalayman degan odam masalan biz ummat o'laroq masalan bir xuddi sahobalarni o'zimizga bir namuna qilib xuddiki sahobalar qanday yashagan bo'lsa yashaylik rasululloh qanday ummatni tarbiyalab chiqdilar o'shanday qilaylik deydigan bo'lsak hozirgi kundagi bizni holatimizda oxiratni eslatish bosqichi ollohni tanitish bosqichi nihoyatda muhim o'rinda turadi buni biz voqeda agar yaxshilab sinchiklab nazar tashlab qarasak voqeda mana shu narsani ko'ramiz bir necha yillar mana bizni o'rta osiyo xalqi bir necha yillar mana yetmish yildan ziyod o'rislarni uh, iskanjasida yashab keldi deymiz uh, undan keyin nima bo'ldi <laughs> alloh ya'ni biz o'sha aytaylik ho'p yetmish yil o'sha uh, nimada yashab keldik qullikda yashab keldik o'sha o'rislarni uh, ta'limotini olindi darvin ta'limoti o'rgatildi maktablarda darvin ta'limoti o'rgatilindi buni hozir ko'p yoshlar eshitmagan bilmaydi ular u darvin aynan o'sha xudosizlik dahriylik inson maymundan paydo bo'lgan bordan yo'q bo'lmaydi yo'qdan bor bo'lmaydi evolyutsion nazariyasi deb o'rgatilingan o'n yil maktabda shuni o'qiganmiz biz hammamiz shu kim sssr davrida o'qigan bo'lsa shu narsalar o'rgatilingan alhamdulillah biz shuncha o'rislar shuncha mehnat qilgan ekan shuncha ta'lim bergan ekan maktablarda lekin bizga ta'sir qilmadi biz musulmon bo'lib qoldik xalqimiz deymiz lekin mutlaq bunday deb bo'lmas ekan u kishi bilmas holatda xalqni ichiga o'sha dahriylik tushunchasi singib ketgan ekan hatto namoz o'qiydigan ba'zi bir odamlardan eshitib qolib yoqa ushlagan paytimiz bo'ldiki e kim ko'rib kelibdi o'zi buyog'ini edga namoz o'qiydi bo'lmasa hajga borib umraga borib kelib kerak bo'lsa endi o'zi yallaqasin buyog'i xudo biladi endi bormi yo'qmi o'zi ham deydi ya'ni yaxshilab tekshirib qarasa muammomiz judayam katta ekan muammomiz juda katta mana shunaqangi hodisalar menga oxirgi paytlarda ko'p uchradi shunaqa narsalar savollar keladi yoki gaplashganizda suhbatlashganizda Tomanlen, pari, birinci, lekin, ahiretke, şansı, ya yuk, ya bu tomondan agar gaplashib qara o'zi bunday birinchi ko'rinishda musulmon deb o'ylaysiz aytyapmizku namoz ham o'qishi mumkin kerak bo'lsa lekin oxiratga ishonchi yo yo'q yoki bo'lmasa shak holatda shak holatda xuddi olloh taolo aytganday ularni oxirat haqidagi ilmi tuban darajaga borib qolgan ya'ni ila dark tub eng idishni tubida tub borib qolgan keyingi bosqichi balhum fi minha balki ular oxiratdan shakda keyin balhum minha amun ular oxiratdan ko'rlikda umuman ishonmaydi oxiratga makki suralar bizga mana shu narsani shu muhim nuqtani bizga o'rgatadi hozir biz o'qiydigan qof surasida ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu surani nihoyatda ko'p o'qirdilar hatto juma hayit kunlarida o'qirdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lib turgan ba'zi ansoriy ayollardan rivoyat qilinadi rasululloh bilan bizni tandirimiz bitta edi degan rasulullohni tandiri bilan bizni tandirimiz bir edi bir yildan ziyod ikki yilga yaqin tandirimiz bitta bo'lgan bu deganiki rasulullohga qo'shni bo'lib yashaganmiz qof surasini rasulullohni og'zidan yodlab olganman degan bu rasululloh ko'p o'qiganliklari uchun qof surasi nihoyatda rasululloh ko'p o'qgan jumalarda o'qiganlar hayitlarda o'qiganlar namozlarga ko'p zam zamsura qilganlar qof surasi nima uchun desak biz hozir o'qiganimizdan biz ma'nosini o'zi bilamizki ma'nosini tushunganimizdan bu suralarni nihoyatda ahamiyati ummat tarbiyasi uchun ahamiyati juda ham katta alloh subhana va taolo o'zini muborak kitobida marhamat qilib aytadi bismillahir rohmanir rohiym qof val qur'anil majid qof bu harf muqattoatlardan ya'ni alif lam mim alif lam mim nima ma'nosi ba'zi ulamolar aytganki bu mutashobihatlardan buni ma'nosini bilmaymiz maqsad nimaligini bilmaymiz degan ma'nosi ma'lum ya'ni harflar alif lam mim harflar lekin nega bu narsa keltirilgan bilmaymiz ba'zilar aytganki yo'q bu narsa harf bilan alloh taolo odamlarni musobaqaga chaqiryapti arablar nihoyatda lug'atni ular chavandozlari edi shoir odamlar edi uh, ular haligi nima ilhom parisini kutib o'tirmasdi she'r yozish uchun shu urush maydonida yugurib ketayotgan joyda she'r aytib ketaverardi nihoyatda so'zga she'rga e'tibor berilngan zamonda qur'on nozil bo'ldi ulardagi mana shu so'zamonlikni qur'on ularni musobaqaga chaqirib ularni jim qildi shuning uchun ham harf muqaddoatlardan keyin kelgan kalimaga qarang qur'on haqida gapiriladi asosan qur'on haqida masalan alif alif lam mim zalikal la fi ro kitabun uhkimat ayatuhu hozir bu yerda ham qof val qur'anil majid qur'on haqida gapiryapti ya'ni harf bu qof harf sizlar bu harflardan kalima yasaysizlar lekin xuddi shu harflardan yasalgan kalimalardek sizlar ham buyog'ini aytinglarchi aytolmaydi ular ana bu narsa qur'onni mo'jiz ekanligini ko'rsatib beradigan bir ularga xuddiki boshiga bolg'a bilan bir urganday bo'ladi qani gapiringlar mana shunday qilib aytinglar sizlar ham yo'q kofirlar bu narsada ojiz qolishgan keyin ular so'kishga o'tgan gap topib beramagandan keyin haqorat qilishga ketgan bu sehrgar bu degan bu kazzob bu degan ayt bu gapni desa aytolmaydi lekin kazzob bu deydi ya'ni gaplari bir biriga to'g'ri kelmaydigan gaplar xullas bu nimadagi qofga o'xshagan va harf muqadtoatlar haqidagi mufassirlarni eng yaxshi gaplari shu degan ulamolar ya'ni bu harflar e kofirlarni ojiz qoldirish uchun tahaddiy uchun ya'ni ularni musobaqaga chaqirish uchun aytilingan qof val qur'anil majid alloh taolo qur'on bilan qasam ichyapti ya'ni ulug' qur'onga qasam ulug' qur'onga qasam qur'onni al majid deb alloh taolo sifatladi haqiqatda ham bu qur'on ulug' qur'on qur'on ma'nolari uni hukmlari jihatdan ulug' va ulug'likka chaqiradi bunga ergashgan kishilarni ulug'likka olib chiqadigan kitob biz sizlarga kitob nozil qildik mana bu kitobda sizlarni zikrlaring ya'ni sharaflaring bor bu ummatni sharafi mana shu kitobda sharafli bo'laman degan odam kitobni mahkam ushlasin biz qachon oyoq osti bo'ldik mana shu kitobni tashlagan kunimizdan boshlab bu davom etib ketyapti va davom etib ketadi qachon nihoyasiga yetadi bu xorlik shu qur'onni mahkam ushlagan kunimizda nechi marta aytilingan etil, bu gap qur'onda qancha o'rinda aytilingan hadisda nechta joyda aytilingan nahotki biz shu narsalardan ko'zimizni ochmasak mana bu narsa ya'ni nihoyatda bir achinarli holat hozir mana sharqiy turkistonda bo'layotgan ishlar juda ham achinarli holat butun boshli musulmon ummatni yo'qotib yuboryapti ular butun boshli musulmon ummat yo'qolib boryapti o'sha yerdan hozir mana bu yerda turkiyaga ye boshqa yerlarga hijrat qilib chiqqan e, musulmon birodarlarimizdagi tushunchalarga qaralinsa men ko'pchiligi bilan gaplashganimda shu narsani bildimki odamlarda tushuncha ya'ni kamligi ular nima uchun mana shu holatga tushib qoldik deganda dunyoviy de, ilmimiz yo'qligi uchun mana shu holatga tushdik demak biz bolalarimizga dunyoviy ilmni o'rgatish kerak ekan degan tushunchaga kelib bo'lgan endi shariy ilm o'qitay desa hech kim bolasini bermaydi o'qitmaydi deydi ba'zi bir men ahli ilmlardan shu shikoyatlarni eshitdim u birodarlarni ichki holatini men yaxshi bilmayman lekin ahli ilmlaridan men shikoyat eshitdim şey, o'sha shikoyatlar qilishyaptiki ummat farzandlarini o'qitishni xohlamay qolgan deydi nima uchun desa biz xorlikdan chiqishimiz uchun deydi aslida bu xorlikdan chiqishimizni yo'li bitta yagona yo'li yani mana shu quron edi alloh taolo juda ham ochiq qilib aytgan joylari bor laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dikrukum. biz sizlarga qur'on nozil qildik ana shu qur'onda sizlarni sharaflaring bor dedi kitabun uhkimat ayatuhu bu kitob oyatlari muhkam juda ham ochiq oydin tushunarli qilingan hech bir joyda botil uni oldidan ham orqasidan ham kela oladigan emas bu va yana allohni katta marhamati bu kitobni nozil qilish bilan birga o'zi saqladi bu kitobni agar olloh saqlamaganda kofirlar birinchi bo'lib turib shu kitobni buzib tashlardi bu kitobni yoqar edi yo'qotardi o'zgartirar edi lekin olloh asraganligi uchun buni qilolmadi olloh asraganligi uchun buni qilolmadi lekin ular boshqa tomondan bu ummat bilan qur'on o'rtasidagi ilmni aloqasini uzishga harakat qilishdi har xil adashtiruvchi domlalar yollangan domlalarni ular olib chiqdi u domlalar chiqib turib qur'on bir ulug' narsa ulug' narsani o'qib gunohkor bo'lmasdan uni uyga muborak qilib turib uyga osib qo'ygan xaltasiga solib alhamdida faloncha joyda kofir bo'lasan bitta oyat o'qiysan kofir bo'lasan qur'onni zohiri kufr sen ustoz ko'rmay o'qiganingdan keyin hattoki tilovatini qilishga qo'ymay qo'ygan odamlar ma'nosini tushunishni buyoa qo'ying tilovati qo'ymay qo'yilgan natija nima bo'ldi mana boshimizdan o'tkazgan va o'tkazayotgan voqealarimiz biz qur'onni tashlaganimiz uchun bo'ldi boshqa gap yo'q qur'on bu ulug' kitob val qur'ani majid alloh taolo qur'onni majid deb sifatlayapti bu qur'on hamma tomondan ulug' chunki bu olloh robbul alaminni kalomi bu buni o'qishlikni o'zi ajr agar qur'on bilan hukm qilsa adolat qilgan bo'ladi qur'onni mahkam tutgan ummat hech qachon mag'lub bo'lmaydi bu buni misoli sahobalar bizda buni misoli sahobalar alloh taolo qur'on bilan qasam ichdi val qur'anil majid endi qur'on bilan biz qasam ichsak bo'ladimi odamlar qasam ichsa bo'ladimi bu narsada ulamolarni tafsiloti bor qur'on deganda uni o'qilingan narsa ma'nosida bo'lsa qasam ichsa bo'ladi chunki bu ollohni kalomi qur'ondan tilovat ma'nosi bor tilovat bandani fe'li s unday bo'lsa qasam ichib bo'lmaydi xullas ya'ni qur'on deganda biz nimani tushunamiz o'zi umuman omma xalq nimani tushunadi quron desa allohni kalomini tushunamiz allohni kalomi allohni sifati allohni sifati bilan qasam ichsa bo'ladi bu olloh subhanava taologa nisbatan emas alloh taolo o'zi xohlagan narsasi bilan qasam ichadiolloh taolo maxluqotlar bilan qasam ichaveradi lekin biz faqat va faqat alloh nomi bilan qasam ichishga buyurilganmiz ollohdan boshqa nom bilan qasam ichish bu shirk ya'ni shirkka ashor bo'ladi va qur'onil majid qur'oni majidga qasam qasamni javobi qani endi yana bitta narsani tushunaylikki qur'on uslubi shunaqa qasam ichadida keyin nima uchun qasam ichayotganligini aytadi alloh taolo nima uchun qasam ichayotganligini aytadi masalan o'zimizni tilda aytsak ollohga qasam sen bugun falon joyga borasan deyman men ollohga qasam bu qasamim nima uchun qasam ichyapman sizni falon joyga borishligingiz uchun qasam ichyapman o'sha arab tilida muqsamun alayh deyiladi qasam ichilngan narsa hozir bu oyatda muqsamun alayhi zikr qilinmagan ba'zilar aytganki keyingi oyat muqsamun alayi ya'ni alloh mana shu uchun qasam ichyapti ularni o'zlaridan bir ogohlantiruvchi kelgan paytda ular ajablandi kofirlar aytdiki bu ajib ish bu bo'lmagan gap bu, bu. deyishdi lekin ma'no jihatdan qaraganda yo'q qasam ichilingan narsa bu yerda maxsuf tushunarli bo'lganligi uchun alloh Allah taolo uni zikr qilmagan buni arablar yaxshi tushunadi o'zlari masalan o'zimizni tilda ham masalan tushunarli bo'lgan narsalar aytilmaydi ba'zi bir tushunarli narsalar bo'lsa masalan shart aytilinadidan keyin javob aytilmaydi kelayotgan bo'lsang kel bo'lmasa men ketdim deysiz masalan masalan kelasanmi deysizda javobini aytmaysiz masalan u tushunarli bo'lganligi uchun hozir bu yerda qasamni de javobi ulug' qur'onga qasamki olloh taolo sizlarga rasul yubordi sizlarni ogohlantirish uchun ollohni huzuridagi alloh tarafidan kelayotgan azobdan ogohlantirish uchun va ergashgan odamlarga jannatdan bashorat berish uchun payg'ambar keldi deb olloh qasam ichyapti keyin kofirlar bu payg'ambarga iymon keltirmadi balki ajablandi iymon keltirmadi balki ajablandi mana shuncha narsa bu yerda ya'ni mahzufda tushunarli bo'lganligi uchun bunaqa narsa qur'onda juda ham ko'p tushunarli bo'lgan narsalarni alloh taolo aytmaydi odamlar o'zi biladi u narsani masalan yosin sohibi haqidagi masalan hikoyani ko'p eshitganmiz bir qishloq ahliga ta alloh taolo ikkita payg'ambar yubordi ular uni yolg'onchi devndi keyin uchinchisi bilan ogohlantiri yubordik degan o'shandan keyin haligi uchta payg'ambarni ham uchta payg'ambar bir vaqtda kelgan bitta qishloqqa uchalasi ham ogohlantiryapti odamlar ularni yolg'onchi degan paytda bir qishloqni bir chekka tarafidan bir odam shoshib kelib qoldi nimaga iymon keltirmaysizlar bular haq bo'lib tursa sizlardan osh non so'rayotgan bo'lmasa shundoq keyin bir sizlarga hidoyatni olib kelgan bo'lsa nega iymon keltirmaysizlar deb turib o'sha zahoti ular qavmi bilan muzokarani alloh taolo aytib keyin haligi odamga janna qiyladideyildi jannatga kir dedi olloh unga demak bu yerda ular jannatga kir deyish uchun ular nima bo'lgan bu yerda voqea u odamlar haligi odamni o'ldirgan lekin o'ldirganligini olloh aytmayapti bu yerda birdan jannatga kir deyilyapti lekin oradagi holat tushunarli bo'lganligi uchun aytilmaydi ya'ni qur'on uslubi mana shunaqa bu deganiki odamlarga tushunarsiz qilib ketdi degani emas bu chunki lug'at egalari bu narsani yaxshi bilgan demak qasamni javobi nima ulug' qur'onga qasamki ularga payg'ambar keldi o'zlaridan ular unga iymon keltirmadi balki ajablandi bal ajibu balki ular ajablandi nima uchun o'zlarini ichidan bir ogohlantiruvchi chiqqanligiga holbuki ularga undan oldin ham odamlardan payg'ambarlar kelgan edi ular ibrohim alayhissalomni tan olishardi ibrohim alayhissalom rasulullohni buvolari buvolari bo'lgan rasululloh ibrohim alayhissalomni nasli ismoil alayhissalomni otalari buni qurayish juda ham yaxshi bilardi bu bilan faxrlanardi ibrohimni biz o'g'illarimiz deb lekin ibrohimni payg'ambarligini bilardi ular ibrohim alayhissalom kabani qurganligi uchun kabani atrofida ular tavof qilishardi haj qilishardi ibrohim alayhissalomdan qolgan udumlar deb turib ular ibodatlar deb haj qilgan rasululloh johiliyat paytlarida haj qilganlar o'zlarini qavmi bilan birga haj qilganlar rasululloh yoshlik vaqtlarida ular mana shuncha ishni işte, nima uchun qilgan ibrohim alayhissalomga ergashib qilyapmiz deb qilgan ibrohim kim edi desa payg'ambar edi degan endi o'zlaridan bitta payg'ambar chiqsa ular nima qilyapti kofirlar aytdiki bu juda ajib ish ya'ni bo'lmagan gap bu dedi shayun ajib degani bu qiziq narsa inkor ma'nosida bu gap qiziq gap bu ya'ni payg'ambarman deb deydigan odam qayerdan payg'ambar bo'ladi odam bo'la turib agarda biz o'lsak va tuproq bo'lib ketsak mana buni ham javobi mahsufda agar biz o'lsak va tuproq bo'lsak javobi nima edi qayta tirilamizmi qayta tirilamizmi yo'q bu juda uzoq qaytish bu bunaqa narsa bo'lishi mumkin emas ya'ni kofirlar rasululloh bilan ular rasulullohga iymon keltirmaydigan kofirlarni asosiy muammosi nima bo'lyapti qayta tirilishga ishonmaslik bo'lyapti mana shu narsani hozirgi kunda men o'ylaymanki biz juda ko'p eslatishimiz kerak bo'lgan narsa qayta tirilish va oxirat hayoti alloh subhanau va taolo qayerda o'ziga iymon keltirishni aytsa oxirat hayotini <laughs> eslatgan minuna billohi va bilymi ollohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan odamlar deb ollohga iymon keltirishni aytganda ah, keyinida oxiratga iymonni aytadi nima uchun chunki oxiratga bo'lgan iymonni ahamiyati nihoyatda katta ollohga iymon keltirdik deydi odamlar lekin oxiratga ishonmaydi oxiratga ishonmaydi agar yaxshilab agar gaplashib ko'rsangiz u odamni tushunchasini bilsangiz ya'ni aytayotgan et gapi shu bo'ladiki endi hamma shunday qilib yuribdi kim biladi buyog'ini o'zi deydi kim ko'rib ketibdi bu yoqni deydi jannat va do'zaxni kim ko'rib ketidi aytinla odamlar yaxshi bo'lsin deb gapirilgan gaplar bilar deydi bu narsa iymon emas bu ollohga ke iymon keltirdik degan bilan odam mo'min bo'lib qolmaydi oxiratga ishonish kerak nima uchun odam zulm qiladi oxiratga ishonmaganligi uchun yoki shahvatiga ergashib ketib ir, zulm qiladi oxiratga ishonsa ham odam lekin tavba qilmaydi nima uchun tavba qilmaydi oxiratga iymon keltirmaganligi uchun odam zulm qilishi mumkin lekin oxiratni o'ylagan odam zulm qilsa ham tavba qiladi de. deiz qo'rqadi ertaga nima bo'lar ekan deb oddiy masalan odamlar nima uchun hozir kameraga tushib qolishdan qo'rqadi oxirat oqibatini o'ylagani uchun oxiratni emas oqibatini o'ylaganligi uchun oqibati ertaga nima bo'ladi deydi tinch yuray nim bo'lsa ham deydi to'g'rimi ana shu oqibatini o'ylamagan odamga nima bo'ladi unga farqi yo'q oqibatni o'ylab yo'qotayotgan narsasi yo'q odam uchun hech narsani farqi yo'q masalan oqibatni o'ylashda gap ko'p shuning uchun ham masalan ko'pincha aytamizku masalan orqasida savatida tuxumi bor odam o'ylab o'ylab sakraydi savatida tuxumi yo'q odam sakrabvuborveradi u yoqdan bu yoqqa keyin boshqalarni malomat qiladi bu odam sakrashni bilmaydi oqibatni o'ylash bilan o'ylamagan odamni ikkosini katta farqi bor mana shu shuning uchun ham biz to'g'ri yurishimiz uchun masalan axloqqa chaqirishimizdan oldin odamlarni adolatga chaqirishimizdan oldin eng birinchi o'rinda oxiratga iymon keltirishga chaqirishimiz kerak mana soat surasida olloh taolo aytganey davud biz sizni xalifa qildik davud payg'ambarga alloh taolo aytyapti siz haq bilan hukm qiling havoga ergashmanghavoga ergashmang sizni ollohni yo'lidan adashtiradi ollohni yo'lidan adashgan odamlar uchun alamli azob bor keyin nima deyaptiunutganligi uchun hozir tartib bilan aytsak qarang ey dovud seni alloh aytyaptiki ey dovud seni xalifa qildik haq bilan hukm qilgin agar haq bilan hukm qilmasang havoga ergashma agar havoga ergashsang yo'ldan adashasan yo'ldan adashgan odamlar uchun alamli azob bor deyapti alamli azob shu alamli azob nima uchun keldi <laughs> a bu yo'ldan adashganligi uchun yo'ldan adashish nima uchun keldi havoga ergashishganlig uchun demak tartib bilan aytganda birinchi havoga ergashish keyin yo'ldan adashish undan keyin <laughs> unga alamli azob kelish olloh taolo aytyaptiki <inne> allohni <yadilluna an> <lillah> yo'lidan adashgan odamlar uchun uchun yawm <alhisab> deyapti havo nafsiga ergashganligi uchun yo ollohni yo'lidan adashganligi uchun demayapti demak havo nafsiga nima uchun ergashgan oxiratni unutganligi uchun ergashgan endi biz hozir tarbiyada masalan ummat tarbiyasiga kirishgan hozir yana aytaymi tushuntira oldimmi shuni tushunarli ya'ni tarbiyaga kirishgan paytimizda birinchi o'rinda biz birinchi o'rinda ollohni yo'lidan adashgan odamlarga alamlik azob bor deb gapirishdan oldin mana u yo'l noto'g'ri deyishdan oldin havoy nafs xato deyishdan oldin birinchi nuqtani gapirishimiz kerak u nima oxirat kuniga iymon keltirish rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkadagi qirgan tarbiyalari asosan mana shu haqda aylanadi inson oxirat hayotiga ke iymon keltirishi kerak o'lganimizdan keyin bir hayot bor olloh taolo bizni o'ldiradi va o'lgandan keyin qabrga boramiz qabrda tiriltiradi va qabrda o'sha joyda qabr savol javobi bo'ladi bu barzax hayoti deyiladi undan keyin oxirat kuni boshlanadi u katta tafsiroti mana qur'onda aytilingan oxiri yo jannat yo do'zax bilan boramiz keyin haqiqiy hayot bu jannatda bu alloh jannat ahlidan qilsa hammamizni bu dunyoni hayotida hech qanday lazzat yo'q pul topsangiz ham lazzat yo'q mansabda ishlasangiz işte ham lazzat yo'q hech narsada de lazzat yo'q chunki bu dunyoni alloh taolo sinov dunyosi qildidedi insonni biz mashaqqatda yaratdik dedi nima qiling mashaqqatga o'ralgan haqiqiy hayot oxirat hayoti va inna lahiyal kanu ya'lamun oxirat hayoti bu haqiqiy hayot agar bilsalar degan eng komil hayot rasulullohni nah hayoti biz buni ko'p aytamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday yashaganlar kiyimlari qanaqa edi uylaridagi jihozlari qanaqa edi yurish turishlari qanaqa edi qorinlari to'yib ovqat yemasdilar mana bu narsa komil hayot ekan bu dunyo uchun bu dunyo uchun komil hayot degani qorin to'yib yurishi degani emas ekan balki ochqa yurishi degani ekan qorin och bo'lib yursa inson sog'lom bo'lib yurar ekan qorni to'q bo'lib yursa miya ham yaxshi ishlamaydi insonni qorin to'q bo'lgandan keyin o'sha butun oshqozon butun jasadingiz shu nimani ichidagi ovqatni hal qilishga qaratiladi miya shunga buyruq beradi ichkariga ovqat kirdi o'sha ovqatni hazm qilish kerak foydaliisini foydaliga zararini chiqarib tashlash kerak degan buyruq keladi tepadan butun a'zo badaniz ishlaydi bechoralar ishlab endi chiqaramiz deganda dupur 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 yangisi tushadi <laughs> yana buyruq keladi yangisi keldi tez ishlanglar tez slaydi tinimsiz ishlaydi miya ham butun a'zo o'sha ichkariga kirgan narsani chiqarib tashlash bilan ishlaydi bu kunimiz shu bilan tugamaydi odam ozroq bo'lsa och qolsa keyin kalla boshqa to'xtaydida boshqa qilgan ishni topolgandan keyin boshqa narsaga keyin ishlaydi xullas ya'ni bu narsa biz yaxshi tushunishimiz kerak bo'lgan narsa oxirat hayoti juda ham muhim narsa kofirlarni gapini qarang ayda mitna vakunna tuba biz o'lsak tuproq bo'lsak qayta tiriltiramizmi tiriltirilamizmi bu juda ham uzoq qaytish bo'lmagan gap bu dedi alloh taolo ularga raddiya berib aytyaptiki ulardan yer qancha ularni kamaytirayotganligini biz bilib qo'yganmiz deyapti inson o'lib qabrga qo'yilgandan keyin yer chiritib uni odamni yeydi sekin sekin shu odamni qancha miqdori yerga chirib nechchi kunda chirib ketayotganligini masalan qo'yilgandan nechi kundadir inson yoriladi suv chiqadi badanidan yer insonni yeydi buni kofirlar ko'rib o'tirgan narsa bu hammamiz ko'rgan ya'ni kofiru mo'min hamma ko'radi bu narsani yer insonni jasadini yeydi shu yegan paytda tuproq har kuni qancha miqdorini yeb yo'qotyapti va nechi kunda insonda faqat suyak bir qoldiq narsalar qoladi olloh taolo aytyaptiki o'sha narsalarni biz ilmi bizni huzurimizda deyapti ya'ni bu deganiki o'sha narsalarni bilgan zot yana qayta tiriltirish hech narsa emas unga o'zi avvalambor undan ham ko'ra kattarog'i insonni o'zini shu turishini o'zi qayerdan paydo bo'ldik shuncha odam qayerdan paydo bo'ldi bunga bir aqlli javob bo'lishi kerak darvin ta'limotida bunga nima deb javob berildi maymundan paydo bo'lgan deb maymun qayerdan paydo bo'lgan shu savol bo'ladimi yosh bolalar savoli biz shu savolni berganmiz muallimlarga maymun qayerdan paydo bo'lgan maymun qo'yondan qo'yonchi qo'yon baliqdan baliq qayerdan paydo bo'lgan yomon savoling ko'p ekanda seni deydi bo'ldi shu yerda to'xtatinglar ha deb so'raverasanmi bir ikki marta so'kadi ikkinchi marta savol bermayotgan bo'lasiz lekin yosh bo'lsa yosh bo'lsangiz ham shu narsa yosh bolalarni maktab bolasini bu narsa qoniqtirar degan narsa emas bu albatta bunga aqlli javob bo'lishi kerak bunga u bo'lgan bu bo'lgan keyin kunlar isib ketgan shamol bo'lgan bir bir qattiq bir o'zgarishlar bo'lib turib nimadir paydo bo'lib qolgan evolyutsion nazariyasi shu borib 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 bir turdan ikkinchi turga o'tib keyin nima bo'lgan odamlarni ham rasmlarni chizib qo'yardi haligiemaabroq yurgan odam keyin sal ingishibroq turgan jog'lari uzunroq bo'lgan odamlar chunki ular go'shtlarni homla yeb tishlab tortverib jog'lari uzun bo'lib ketgan ya'ni bu kulgili gaplar hammasi lekin shu narsa odamlarga aytilandi shuncha katta xalqqa shuncha katta imperiyaga aytilindi shu narsa inkor qilayotgan odam yo'q edi unga bu narsa ko'p odam bitta narsani aytaversa demak shuncha odam bilmasa gapirmaydi degani emas ekan hozirgi kundagi xitoy hindistonni ko'p misol qilamiz mana dunyoni yarmi hozir deyarli shular butko ibodat qiladi shuncha odam bir narsani bilmasa qilamidi desak nima bo'ladi endi qani aql bu yerga shuncha hozir shuncha texnika boshqa narsalar chiqarayotgan aql robbisini topishga yetmayaptiyu mana bu narsa odam ozroq to'xtab o'ylab ko'rishi kerak bo'lgan narsa alloh taolo bu dunyoni haqiqatini bizga nihoyatda chiroyli qilib qisqa qisqagina gaplarda tushuntirib qo'ygan hayatu dunyo illa mataul dunyo hayoti bu g'urur aldanish matosi bu yashaysiz baribir o'lim bor qayerga boring qayerqa qochmang o'lim bor <laughs> o'limdan keyin qayta tiriltiriladigan hayot bor biz o'sha hayot uchun yashaymiz allohga yo'liqadigan kun uchun yashaymiz hozirgi kunlarimizda qilgan ishlarimiz gapirayotgan gaplarimiz hamma ishimiz o'sha kun uchun bo'lishi kerak ana shu uchun mo'min odam bilan kofir odamni o'rtasidagi farq shunda bo'ladi ikkovsi ham yaxshilik qilishi mumkin mo'min odam yaxshilik qiladi kofir ham yaxshilik qilishi mumkin lekin kofir nima uchun qilyapti bu yaxshiligini nimaga qilyapti buni o'zi ham bilmaydi chunki oxiratga iymon keltirmagan u yo'q inson deydi yaxshilik qilish kerak deb yaxshilik qiladi masalan o'zini fitratida bor bo'lgan narsadan kelib chiqib yaxshilik qiladi lekin mo'min odam bo'lsa oxirat hayoti uchun qiladi alloh taolo kofirlarga radda berib aytyaptiki biz yer ularni qancha kamaytirayotganligini bilamiz va indana kitabun hafiz vabizni oldimizda lavhul mahfuz bor ya'ni hamma narsa shu kitobga mukammal yozib qo'yilgan balki ular kofirlar bunga iymon keltirmadi balki iymon keltirishni o'rniga haq kelgan paytda ular haqni yolg'onchi dedilar ular endi bir biriga aralashgan bir telva va teskari ishda gaplari bir biriga to'g'ri kelmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqidagi gaplariga qarasangiz vaqolu shairu majnun dedi rasulullohni shoir majnun dedi shu gapni o'zida ham bir biriga teskari gapda shoir bo'lsa majnun bo'lmaslik kerak chunki shoir o'ta aqlli odam bo'ladi u ularni ichidagi shoirlari boy badavlat va shoirlari qavmni saidlari bo'lgan qaysi saidga qarang shoir bo'lgan chunki u aqlli odam bo'lgan u va rasulullohga ular aytayotgan et gaplari shoir majnun deyapti majnun bo'lsa shoir bo'lmaslik kerak shoir bo'lsa majnun bo'lmaslik kerak ana shunday gaplari bir biriga to'g'ri kelmaydi bir qarasangiz shoir deydi bir qarasangiz kohin deydi bir qarasangiz yolg'onchi deydi bir qarasangiz bunga o'rgatayotgan kitobni bir ajamiy odam kelib o'rgatib ketyapti deydi ya'ni ajam bo'lsa u o'rgatayotgan muallimi rasulullohni muallimi ajam odam bo'lsa rasululloh sizlarga tilovat qilib berayotgan qur'on arabiy qur'on bo'lsa ajamiy odam o'zi arabcha gapirishni bilmasa sizlar shuncha so'zamol arab shoir bo'lib turib u kishi aytgan qur'onday narsani aytolmayotgan bo'lsalaring yana qanday qaysi bet bilan sizlar o'ylamasdan turib unga bir ajamiy kelib turib dars be'ib ketyapti deysizlar yo'q bu yerda kofirlarda mana shu uslub bor ekanki gap topib berib gap topolmay qolgandan keyin nima deyishni işte bilmay qolgandan keyin haligi cho'kaydigan odam haska cho'kka osiladi deydiku nima desa -de -de xayoliga kelgan narsani gapiraveradi hozirkidek xuddi shunday bir qarasangiz terrorist deydi bir qarasangiz boshqa deydi bir qarasangiz o'zi asli bu bu deydi bu qarasangiz asli bu bu deydi bir biriga to'g'ri kelmaydigan gaplar lekin muammo nimada muammo haqni qabul qilmaslikda haqni qabul qilishni xohlamagandan keyin mana shu gaplar yolg'on gaplar chiqaveradi alloh taolo ularga isbotlab ya'ni ular ishonmadi haq kelganda qabul qilmayapti qayta tirilishga ishonmayapti mana shu narsani to'g'irlash uchun davomida aytyaptiki odamlar tepadagi osmonga qaramaydilarmi kayfa qanday ha? biz osmonni qurdik va uni ziynatladik min furuj biror bir joyda ochiq joy yo'q osmonni hozir masalan dunyodagi eng qudratli bir kuch masalan bir ayvon qursa endi tasavvur qilib ko'ring shu ayvonni ustunsiz qursa nechi metr bo'lishi mumkin ayvonni eni nechchi metr bo'lishi mumkin bir kilometr dedingiz yana ochiradiganlar bormi <laughs> masalan o'zi o'ylang ustunsiz bir ayvon qursada masalan boyagiday firma qilib turib qursa masalan o'rtasiga nima qo'ymay qursa boring bir kilometrdir ana u ham bir faraziy narsa bir kilometr o'sha bir kilometrlik narsa desa butun rekord bo'ladi dunyo butun tomoshaga keladi o'shanda uni qudrati ko'rinadi o'sha quruvchini to'g'rimi o'sha mana piramiada hozirgacha piramida piramida deb misr masalan pul ishlaydi shuni orqasida lekin nima u piramida desangiz bir tu'da toshni yig'ib qo'ygan bir cjoyga aslida shu katta katta toshlar terilgan joy narsa boshqa narsa yo'q u yerda bir qiziqarli o'zi endi afsona bu yog'i hammasi unday ekan bunday ekan ustida raketa ham uchib o'tma ekan ichiga radiatsiya nuri o'tmay ekan bular hammasi odam chaqirish uchun bo'layotgan narsalar deb o'ylaymiz biz uni mayli nima bo'lganda ham o'shandaydir balkim masalan u bilan ishimiz yo'q lekin nima bo'lganda ham bir to'da toshda hozir hozirndy ko'rinishi osmonga qaramaysizlarmi deyapti alloh taolo qudratni ko'raman desangiz osmonga qarang afalam yanzuru ila samai qarangq degani tepalarida degani bir qiyinchilik ham tug'dirmaydida bizga qarash uchun osmonga qarash uchun misrga borish kerak bo'lganda edi osmonga qarash uchun saudiyaga borish kerak bo'lganda edi bu mashaqqat edi biz uchun ya'ni o'shancha joyga borib qarashimiz kerak edi alloh taolo aytyaptiki favqahum tepaga shunday ko'z tepasiga qaratsa hamma osmonni ko'radi kayfa qanday biz uni qurib qo'ydik ustunsiz osmon juda ham qalin bir e, ya'ni bir jism jismdan <g> <gbane> iborat narsa va ayanha uni ziynatladik yulduzlar bilan ziynatlagan bu yulduzlarni qarasangiz ularni qancha qancha mitti ko'rinayotgan <@good> yulduzlar har bittasi yerdan necha milliard marotaba katta yulduzlar ana yani shu yerni butun o'rab turgan osmondagi yulduzlarni sonini olloh biladi uni yorug'ligi nechi yilda yetib keladigan yulduzlar bor ana yani shuncha qudrati u kofirlar mayli u hozirgiday ilmday bo'lmagan hozir endi shuncha ular bilmagan narsalarni de o'rganilindi yerni o'zi fazoda mana shu turishini o'zi bir ajoyib narsa emasmi ham yana tinch turmaydi bu shu ketishda işte, yer aylanyapti ham bunaqasiga aylanadi ham quyosh atrofida aylanadi ham quyosh bilan birga qo'shib aylanadi harakatini ko'rgan bo'lsalaringiz agar quyosh galaktikasini ketish harakatini kuzatgansizlarmi xuddiki haligi o'q otilgandagi aylanishda aylanadi yer quyosh oy hammasi mana shunaqasiga aylanib ketyapti bir doli sekund ham u harakatida bir biriga nima orqada qolmaydi shunchalik katta tezlik bilan butun atmosferani o'zi qo'shilib mana shuni ketishini o'zi bu narsalarni hozir bilindi mana kosmosga chiqqandan keyin bu narsalar bilindi lekin undan oldin masalan kofirlarni o'sha zamonasida ham bunday osmonga qaragan paytda ko'radigan narsasi bo'lgan quyosh oyni ko'rgan yulduzlarni ko'ryapti osmonni ko'ryapti qanday qilib turib biz buni qildik vamalaha minfuruj biror bir joyda ochiq joy kamchilik yo'q osmonga qarab bir kamchilik ko'rasanmi dedi mana taborak surasida ta alloh taolo yana qayta qayta qara ko'zing charchab qaytadi lekin kamchilik topolmaydi hozir shunchalik ilm rivojlanganmiz degan paytda ham kosmoslar osmonga chiqdi degan paytda ham qaygacha chiqyapti u kosmos kosmos chiqqanda ham qaygacha chiqadi bir nechidir tepaga chiqadi fazoga chiqadi o'sha yer tortish kuchidan yuqoriga chiqib ketadi bo'ldi undan nariyog'iga o'tolmaydi nihoyatda katta qudrat buni hozir qiziq joyi shundaki masalan musulmonlar ko'pchilik odam buni ko'rolmaydigan bilmaydigan paytda kofirlar bu narsani bilyapti lekin iymon keltirmayapti shu narsaga ana yani, bu narsa ya'ni bu hidoyat ollohdan lekin odam ozroq o'ylab qaraydigan bo'lsa o'zi iymon keltirmay iloji yo'q bo'lgan bu, narsalar bular juda ham ochiq bir dalil bular yerni biz shundoq tekis qilib qo'ydikh yerni olloh taolo bundan keyin nima qildi yumaloq shaklda qilib qo'ydi dahaha shuni ishorasidan ulamolar yerni yumaloq shaklda ekan degan gapni aytish kerak ekan ya'ni yerni biz tekislab qo'ydik haqiqatdan bunday yerga qarasangiz tep tekis uzoq ko'rinadigan yerda va unda qancha qancha narsalar ne'matlar bor va unda biz tog'larni joylashtirdik ya'ni yerga tog'larni alloh subhanau va Ta taolo tog'larni pona qildik degan yerni agar pona bo'lmasa o'sha şey, tog'lar bo'lmasa yer qimirlab ketar ekan shunchalik katta tog'lar hozir tog'ni endi tekshirsa tog'ni shakli pona shaklida ekan tog'ni tepasi qancha bo'lsa pasti ham xuddi shunday ekan xuddi ponadek yerga qoqilgan tog'lar tog'qa borib qarasa odam masalan tog'dagi qudratni inson ko'radi ya'ni quvvatni ko'radi tog'da uni bashariyat hech narsa qilolmaydi u toqqa o'q otsangiz o'q otmaydi bomba tashlangiz ham toqqa hech narsa qilaolmaysiz ha lekin ollohni qudratini oldida bu tog'lar nima degan narsa bu va yerda biz har xil bir chiroyli har xil navdan bo'lgan narsalarni o'stirdik o'simliklarni ko'ring qancha alloh taolo o'stirganligini biz yeydigan narsalar masalan nozi ne'matlar bitta dasturxonga qarasangiz qancha noz ne'matni ko'rasiz bozorga boring ko'rasiz nozi ne'matniop dasturxonda bo'lmasa sotib olishga puli bo'mlsa bozorga boring ko'ring qancha noz ne'mat bor olloh subhana va taolo mana shuncha narsalarni nima uchun qilib berdi va zikro abdi munib biz eslatma bo'lish uchun qildik tabsiro odamlarga bir ko'rib ibratlanishi uchun va zikro va panda nasihat olish uchun har qanday munib ya'ni allohga qaytuvchi tavba qiluvchi banda uçu, uchun bu narsalarni biz eslatma qildik eslatma panda nasihat olaman degan yani odam uchun mana shu narsalarni o'zi yetadi o'zi hamma odam ko'rayotgan narsa mana yerni chiroyliligini qarang dengizlarni qarang butun qayerga qarasangiz ko'zingiz tushgan joyda qayerda o'simliklarni ko'ring daraxtlarni ko'ring gullarni ko'ring hammasini olloh va taolo mana shunday bir go'zal shaklda zavujiym bahij ya'ni bahij degani chiroyli va odamni ko'rgan odamni xursand qiladigan mana shuncha narsani alloh taolo yaratdi nima uchun odamlarga ibrat bo'lish uchun ya'ni eslatma bo'lish uchun va zikro tabsiro ya'ni odamga bir ko'rga hali ko'rgazma deydiku hali bunday qaragan paytda odam o'sha narsadan bir eslatma olsin va zikro panda nasihat olsin abdi munib lekin bu kimga haqqa qaytadigan odamlar uchun agar haqqa qaytmaydigan odam bo'lsa unga farqi yo'q u ertalabdan turib ishini qiladi kechqurungacha ishlab charchab uxlab qoladi yana turadi hayot xuddiki hayvon turib yotganday odam yashab ketaveradi lekin atrof muhitga bir marta qaramaydi va va osmondan sizlarga muborak suvni tushirdik deyapti muborak suv ya'ni yomg'ir suvi qor suvi alloh olloh va taolo buni osmondan bizga tushirib qo'ydi buni hammamiz ko'ramiz osmondan suv tushayotganligini ko'rib nihoyat nahotki inson shu narsaga odam bir iymon keltirmaydiki qudratga alloh va taolo odamlarni ustidan shunchalik zilol suvni shunday rizqni odamlar ustiga yog'dirayotganligini bu suvni alloh taolo muborak suv deyapti ya'ni muborak degani yaxshiligi ko'p degani o'zi baraka degani nima degani edi yaxshilikni ko'p bo'lishi va bir joyda yig'ilib qolishi va davomiy bo'lishi baraka degani o'zi aslida shu nima lug'atda asli arab tilida baraka kalimasi bir joyda turib qolishdan masalan tuyani cho'kishini masalan tuyani cho'kishini baraka deyiladi arablar masalan o'tir demoqchi bo'lsa ubruk deydi ubruk degani tuyaga aytiladi o'zi aslida de, cho'k degani ko'lmak bo'lib qolgan suvni birka deyiladi birka ya'ni suv bir joyda yig'ilib qolib ketganligi uchun demak baraka degani o'zi yaxshilikni ko'p bo'lishi va bir joyda nima turib qolishi va davomiy bo'lishi va yana oson bo'lishi mana bu biz de, baraka darslarimizda baraka nimaligi haqida tushuntirgan edik osmondan tushadigan suvni alloh taolo muborak deyapti de. bu narsani agarda bir chanqab suvsiz qolib ketgan odam bo'lsa keyin biladi uni muborakligini de? faraz qiling masalan cho'l joyda hech nimasiz suvsiz qolib ketgan holatingizda alloh taolo osmondan shundoq suvni yog'irsa yog'dirsada keyin mana shu oyatni o'qib bersa biz osmondan muborak suvni tushirdikva habbal hasid bu bilan biz har xil bog'larni o'stirdik va habbal hasid va odamlar yig'ishtirib oladigan donlarni biz o'stirdik hasid degani mahsud ya'ni yig'ishtirilgan donlar don dun mana shu bug'doylar bo'ladimi arpa bo'ladimi makka doni bo'ladimi nima bo'lsa ham yoki guruch bo'ladimi bular hammasi habbul hasid inson unsiz yashay olmaydi non bo'lmasa biz yashay olmaymiz suv bo'lmasa yashay olmaymiz mana shu suvni nonni kim nozil qildi kim bizga beryapti kofirlardan so'rang kim beryapti buni deb mana shu narsada inson bir tomonini o'ylaydi bir tomonini o'ylamaydi alloh taolo aytgani kabi yasaluhu ard osmonlar va yerdagi odamlar hammasi ollohdan so'raydi kofirlar Aşk, ham och qolsa ollohdan so'raydi och qolsa ollohdan so'raydi hamma so'raydi ollohdan lekin muammo nimada muammo ollohdan ishini so'raveradi lekin o'zini havoyi nafsiga haqni qabul qilishga kelganda u tomonda umuman farqiga bormaydi oxirat hayotiga ishonmaslik mana bu narsa muammo mana shuncha narsalarni birorta odam birorta aqlli odam inkor qila oladimi osmonni va undagi ziynatlab qo'yganligini alloh taolo yer va yerdagi tog'lar va yerdagi har xil giyohlaru o'simliklarni o'stirib qo'yganligini va osmondan muborak suvni tushirib bu bilan butun bog'roqlarni rog'larni o'stirib qo'yganligi va donlarni o'stirib qo'yganligi va va baland baland xurmolarni biz o'stirdik bu bilan baland xurmolar bular arablar uchun juda ham xurmolar juda ham nima ko'zini oldidagi narsa edi hammasi uchun bizga habbul hasid bu jannat bog'lar daraxtlar qayerga qarang ollohni bir qudratini shunday bir ne'matlarini ko'rasiz va nahla basiqot basiqot degani tvol degani ya'ni baland xurmolar laha to nadid va uni nadid degani bir biriga qo'shilib ketgan xuddi uzumni nimasi boru bir bosh uzum deymizku o'sha uzumni shingili nima bo'ladi bir biriga aralashib ketgan xurmoni hosili ham xuddi shunday xurmoni hosilini ko'rsangiz xuddi uzumniki bir biriga qo'shilib ketganday shabba bo'lib bir joyda uyilib turadi ana shunaqangi hosili bor bo'lgan xurmolarni biz suvlar bilan o'stirdik agar bu suvlar bo'lmaganda edi qaydan o'sardi bu narsalar hamma joy cho'l bo'lib yotsa agar olloh qodirmi e shunday qilib qo'yishga odamlar ochidan o'lib ketaveradi hech narsa qilolmaydi buni ba'zi paytlarda biz ko'rmadik ocharchilikna alhamdulillah bilmadim bu majlisimizda ko'rganlar bormi yo'qmi lekin ko'rganlardan eshitganmiz ocharchilikni ocharchilikda agar alloh va taolo ocharchilikni bersa yomon bo'lar ekan odam o'zini o'tirgan joyda ba'zilari o'zini oyog'ini yeb qo'ygan ekan ochligidan tizzasini yeb qo'yganlar bo'lgan ekan iloji yo'q ochidan odamlar o'lib o'lib ketaversa agar hech yegilik narsa bo'lmasa qiyin osmondan bir narsa yomg'ir tushmasa hozir masalan olloh ko'rsatmasin agar ocharchilik bo'lib ketsa buncha million odam nima qiladi hamma narsa shu unga suvga bog'liq mana shu ikkita ne'matni olloh subhanava taolo muborak suvni osmondan tushirib qo'ydi va mana bunaqangi yig'ishtirilgan donu dunlarni alloh taolo sizlarga chiqarib berdi nima uchun qildi bularni hammasini olloh aytyaptiki rizqon lil iybad bandalarga rizq qilib shuncha narsani qilib berdik deyapti shu zotga kofir bo'lasizlarmi shuncha narsani ko'rib turib ham qayta tirilishga ishonmaysizlarmi qanday qilib ada fitna va kunna turoba biz o'lsak tuproq bo'lsak qayta qanaqasiga tirilamiz bu <laughs> juda uzoq narsa bu bo'lishi mumkin emas degan odamlarni ko'z oldidagi narsalarni alloh taolo ko'rsatyapti osmonga qarang mana suvni tushishiga qarang o'simliklarga qarang ozroq tadabbur qiling yana bitta narsaki hech qachon men mo'minmanku bu kofirlarga aytilyapti demang iymonimizni yana ham ziyoda qiladi bu narsa biz oxiratga ishongan odamlarmiz lekin yana ham ishonchimiz ko'proq bo'lishi kerak hozir masalan tasavvur qilingki ko'zimizni oldimizga hozir jannat bilan do'zax bizga ko'rsatilsa nima qilardik iymonimiz ziyoda bo'ladimi bo'lmaydimi bu iymonimiz ziyoda b rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar agar men bilgan narsani bilganlaringda edi ko'p yig'lab kam kulardilaring deganlar ali roziyallohu anhuni bir gaplari bor agar menga jannat shundoq ko'rsatib qo'yilsa meni iymonim ziyoda bo'lmaydi deganlar ya'ni nima degani bu hozir qanday bo'lsam o'shanda ham shunday turaman degani ya'ni shunday ko'rganday bilib turibman degani ana ular bilan bizni farqimiz mana shunda sahobalar bilan bizni farqimiz mana shu joyda oxiratga bo'lgan iymon bu nihoyatda muhim narsa bu iymonni arkonlaridan bu oxiratga ke iymon keltirish iymonni arkonlaridan rizqon lil ibad alloh taolo aytyaptiki biz bandalarga buni rizq qilib berdik va o'lgan shaharlarni joylarni yerlarni bu bilan tiriltirdik o'lib yotgan <laughs> yerlarga suv tushsa qanday tirilib ketadi o'lgan qaqrab yotgan tuproq yerga suv kelsa qanday tirilib ketadi bir nimada indoneziya taraflaridagi bir <laughs> orolda <laughs> bir eshitgan edim vulqon otilgan bir necha yil vulqon otilgan vulqon bilasizlar necha ming graduslik lava chiqadi yer tagidan haligi orol vulqon otib kuyib yonib ketgan hamma narsa keyin vulqon to'xtagan yomg'ir yoqqan bir yildan keyin o'sha orolda ikki yuz ellik xil giyoh ko'kargan ekan ikki yuz ellik xil giyohni sanagan odamlar borib ya'ni bu narsa olloh subhanauva taoloni odamlarga yana yaratib chiqarib berayotganligida nechi yillardan beri qaqrab yotgan yerga suv kelsa giyoh ko'karaimi o'sha yerdan o't ko'karadimi endi ajibki qayerdan dona qayerdan paydo bo'ldi shu o'tni doni qayerdan keldi u nechi yillardan beri shuni ichida yotganmikan ajabo bu mana shu narsa ya'ni odam agar ozroq o'ylab qarasangiz insonlarni lol qoldiradigan narsalar bular bu faqat va faqat allohni fazli rizqol lil abad buni bandalarga rizq qilib berdik o'lgan shaharlarni bu bilan tiriltirdik maqsadga o'tyapti alloh xuruj qiyomat kuni tirilish ham xuddi shunday bo'ladi dedi qanday yerdan giyoh <laughs> ko'karib chiqyapti olloh mana shunday tiriltiradi qiyomat <laughs> kunida qiyomatdan oldin hamma o'lgandan keyin bir <laughs> necha yil hech narsasiz o'sha turgandan keyin olloh subhana va taolo osmonga buyurar <laughs> ekan yomg'ir yog'ar ekan yomg'ir yoqqandan keyin keyin buyruq berar ekanki xuddiki daraxtlar ko'karganday ko'karinglar deganda qabrlardan odamlar shundoq chiqar ekan qabrdan yorib xuddiki o'simlikni hozirgi kunda kameraga qo'yib qo'yib haligi kamerani tezlashtirsa ko'rgansizlarmi tuproqdan yorib chiqishini odam o'shani xuddi odamni ko'karib chiqishi ana shunday yerni yorib chiqar ekan inson qabrdan uni jasadlari titilib ketgan jasadlarni hammasini alloh -ta -ta va taolo joyiga joylab qo'yishga o'zi qodir buni misolini biz o'simliklarda ko'rishimiz mumkin xuddi shunga o'xshatib alloh taolo aytyaptiki kazalikal huruj chiqish mana shunday bo'ladi qarang qanchalik oyat qanchalik hujjatlar odamlarni pahmi boradigan ko'zi ko'rib turgan narsalar bilan alloh taolo shundoq odamlarga dalillarni olib kelib qo'yyapti endi bir voqei sizlarga dalillardan voqei misollardan biri o'sha iymon keltirmaydigan odamlarga aytyapti alloh taolo ulardan oldin nuhni qavmi nuh alayhissalomni qavmi va ashabur ros quduq ashoblari va samud qavmi payg'ambarlarni yolg'onchi dedi haqni haqqa ishonmadi ular haqqa ergashmadi bular kofirlar rasululloh xitob qilayotgan quraysh kofirlari hammasi mana shu aytilingan voqealarni bilgan kishilaredi bu ma'lum va mashhur edi odamlar uchun masalan nuh alayhissalomni qavmi ashabur rost quduq ashoblari quduq ashoblari kimlar ashabur rost degani quduq ashoblari degani ular kimlar sahih hadislarda rasulullohdan ashabir rost kimligi haqida xabar kelmagan ekan ashabur rost kimligi haqida sahih xabar kelmagan ba'zi tafsirlarda aytilishicha ashabur rost quduq ashoblari deyilgani bir quduqni atrofida qishloq bo'lgan o'shani aytyapti degan ba'zilar aytgan ekanki payg'ambarini olib kelib quduqqa tashlab ustini yopib qo'yib o'ldirgan keyin ularga azob keltirib ularni halok qilgan o'sha nomi bilan ular ashabur rost bo'lib qolgan ba'zi tafsirlarda ashabur rost degani ular bir qancha vaqt quduqni ichida qolib ketgan usti yopilib keyin quduqdan chiqqan o'shalar ashabur rost quduq ashoblari deyilgan mana shunaqa ka gaplar bor nima bo'lgan taqdirda ham ular anig'i shuki bir quduq ashoblari kim bo'lishidan qat'iy nazar uni bu kofirlarga o'sha qurayish kofirlariga ma'lum edi u eshitgan edi ular quloqdan quloqqa o'tib eshitgandi hozir masalan biz amir temur kim desa bilamizmi yoki chingizxon kim desa chig'atoy kim desa masalan tarixdan eshitganmiz uzuq yuluq hammamiz qulog'imizga yetib kelgan ki kimdir uni tafsiloti bilan bilayotganlar bor kimdir uni uzuq yuluq bo'ladi yoki nemislar haqida eshitganmisizlar ya'ni ko'rmagan bo'lsak ham kitob o'qimagan bo'lsak ham lekin yetib kelgan xabari bizga o'sha narsani odam ya'ni quloqdan quloqqa tildan tilga <laughs> o'tib kelgan ana shunday ularga yetib kelgan bu narsalar nuh alayhissalomni qavmi yoki quduq ashoblari samud qavmi samud qavmi ula ular hozirgacha joylari turibdi ularni hali hanuz turibdi joylari samud qavmini va ot qavmi ular ham arablarni o'sha arab yarim orolida o'tgan qavm edi ot qavmi arab qavmi edi hud alayhissalomni qavmi ular arablar uchun juda ham nima aniq bo'lgan odamlar edi nihoyatda gavdalari katta katta biz buni oldingi tafsirlarda ahqob surasini nimasida aytgan edik ot qavmi haqida va fir'avn fir'avni hozir mana fir'avn juda ham mashhur hammaga fir'avn misrni fir'avni va ihvon lut va lut alayhissalomni qavmi ihvon deb turib bu yerda hozir qishloqda birga yashaganlik e'tibori bilan ihvon deyapti ya'ni lut alayhissalomni birodarlari degani ihvon ma'nosi bu yerda birga yashaganlik e'tibori bilan bu urfan bunday deyish mumkin bu mo'minchilik birodarligi emas bu xuddi yusuf alayhissalom qamoqdagi mushriklarga gapirganda ya sohibai sejin ey qamoqdagi ikkita birodarim deb aytganku ya'ni ular mushrik edi lekin qamoqda turganligi sherik e'tibori bilan e, mana shu qishloqda birga yashaganlik qishloqdosh sinfdosh masalan sinfda birga o'qigan bo'lishi mumkin yoki mashinada ketyapsiz yoningizdagi hamrohingiz u ham sizga qaysidir ma'noda bir hamroh bo'lib qoladi birga yashash endi ham endi qishloqda birga yashagan lut alayhissalom bilan e'tiqodda boshqa bo'lsa ham yo'li boshqa bo'lsa ham lekin lut alayhissalom o'shalarni to'g'irlash uchun yuborilganlar odam bo'lmadi ular qancha ogohlantirdi qancha nima qildi eng mujrim bo'lgan eng yomon bir ishni qilishdi ular erkak erkakni orqasidan zino qilishnima ishini o'ylab topdi ular ya'ni oldindan ham bo'lgan lekin ularda judayam bu narsa nima bo'ldi mashhur bo'lib ketdi ana shuncha odamlar va yana ashabul ayka va daraxtzor ashoblari ashabul ayka ya'ni ular shoib alayhissalomni qavmi madiyan qavmi deyilgan aykada va qavmu tubba va tubba qavmi tubba yamandagi bir podshoh bo'lgan deyilgan o'sha podshoh keyin iymonga kelib odamlarni chaqirgan ular qavmi unga ergashmagan shu bilan ashabi tubba va tubba bu ularga mashhur bo'lib qolgan rusul hammasi mana shu aytilgan odamlarni hammasi payg'ambarlarni yolg'onchi dedi a haqq va meni azobim ularga haqli bo'ldi bular ma'lum va mashhur edi fir'avn nima bo'lganligi hammaga ma'lum hozirgacha ma'lum yo birorta shubha qilayotgan odam bormi fir'avnni halok bo'lganligida olloh halok qilganligida yoki samud qavmini samud qavmi nima bilan halok bo'ldi osmondan keladigan bitta hayqiriq ovoz bilan hud qavmi hud alayhissalom qavmi ot qavmi nima bilan shamol bilan shamol ularni shunday osmonga olib chiqib kallasi bilan yerga urib bo'yinlari sinib ketgan va yana shamol qattiq esganligidan og'zidan kirgan shamol orqasidan ichak chavog'ini olib chiqib ketgan odamlar xuddiki xurmoni daraxtiga o'xshab qoldi degan xurmo daraxti chirigan xurmo daraxti ichi kavok bo'lib qolgan huvillab shamol uyog'idan bu yog'iga o'tadigan odamlar mana shu holatda bo'ib qoldi bu narsa odamlar uchun bu ma'lum edi kofirlardan birortasi bu narsani yo'q unday bo'lmagan bu afsona deyolmagan nima uchun bo'ldi bu narsa ibrat kerakku odamga kalla kerak ibratlanish kerak nima uchun bo'ldi kullun kazabar rusul bularni hammasi payg'ambarlarni yolg'onchi dedi natijada fahaqq vaid meni azobimga haqli bo'ldi bil xalqil avval biz avval odamlarni yaratish bilan charchab qoldikmi deyapti alloh taolo ya'ni odamlarni shuncha odamni yaratib shuncha osmonlar yerni yaratib tog'larni oling dengizlarni oling shuncha narsalarni yaratib biz nima qiyinchilik ko'rdik deyapti alloh olloh bular unga javob berolmaydi balki ular faqat yangitdan yaratilishda işte, shubhada yana o'sha shubha qaytib kelaveradi odamlarga mana shuncha narsa aytilgandan keyin ham ular avvali xalqni inkor qilolmaydi avval xalq degani odamni dastlab yaratish hozir sizlarni kim yaratgan desa ularga nima deydi ular a kim yaratgan seni desa olloh yaratgan deydi a xuddi shu hozir yo'q joydan ko'radigan bo'lding eshitadigan bo'lding sen bir tomchi suvdan shuncha inson suratiga kelding hozir fikrlayapsan yuryapsan ovqat yeyapsan gapiryapsan ollohga isyon qilyapsan shuncha ishni qilyapsan ertaga o'lsang seni yana qaytadan tiriltirish nima degan gap bu birinchi yaratish qiyinmi keyin qayta qilish qiyinmi aslida aqlda nima fitratda birinchi yaratish birinchi yaratishni tan olsalaring nega qayta tirilishni inkor qilasizlar endi mana bu narsalar haqida biz albatta o'ylashimiz kerak bo'ladi agarchi bu gaplar kofirlarga aytilayotgan bo'lsa ham lekin hozir bizni jamiyatimizda bu narsalar nihoyatda ko'p aytilishi kerak bo'lib qoldi mo'minlarga ham aytilishi kerak bo'lib qoldi mo'minlarni iymoni ziyoda bo'ladi iymoningiz kuchli bo'lsa yana kuchli bo'ladi agar zaif bo'lsa kuchaysin iymon agar iymon keltirmagan bo'lsa odamlar iymon keltirsin keyingi tarbiya mana shuni ustiga quriladi o'zi odob axloq deysizmi odamlarni boshqa bir yomonliklarni haqini gapirish bu narsalarni hammasi o'sha qayta tirilishga ke iymon keltirish oxiratga iymon keltirish ustiga qurilgan bo'ladi inshaalloh suhbatimizni davomi bo'ladi hali inshaalloh oyatda olloh subhanava taolo inson haqida va uni nimalar yo'ldan ozdirayotganligi va qiyomatdagi uni holatlari haqida surada bizga bayon qilib beradi ko'rib turganimiz kabi qur'on qanchalik darajada bizga hidoyat qanchalik nur agar bu narsani biz mahkam tutadigan bo'lsak inshaalloh hayotimiz nurga to'ladi o'zi alloh taolo hayotimizni nurga to'ldirsin قرآن بلاديان خلاديان كشلردن قرآن أهلدن خلصن هم مزنا خيامات كنده قرآن ونشفات خلاديان قرآن كأعمال قلب الله نأله ده يزدري رسول الله صلى الله عليه وسلم بلن جنات لدب رق قوم لدن خلصن اللهم آمين هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلى وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلّي اللهم وبارك على عبدك ونبّيّك محمدٍ عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.